Bunday tash kelishlardan xabaringiz bormi o'zi onajon? Kutilmagan surpriz bo'ldimi? Albatta, mana shu baxtingizga xo'jayiningiz, Sodiq aka, farzandlaringiz baxtiga o'lib, boshimda yotoch, kuy alamga yengimdadir xiroch. Baxtiga o'lib, boshimda yotoch, kuy alamga yengimdadir xiroch. Bugungi to'yingiz qanday bo'lganini kommentariyada mehmonlardan hamda bizni kuzatib borayotgan obunachilarimizdan kutib qolaman. Assalomu alaykum, qadri baland, qadrli obunachilarimiz, omonmisizlar? Mana bugun bir fayzli xonadonga tashrif buyuryapmiz. Bizni tashrifimiz Yakkabog' tumani qishliq qishlog'ida bo'ladi. Sodiq akamizning xonadonlaridamiz. Bu yerda Farog'at onamizning tug'ilgan kunlari munosabati bilan azizlar, yaqinda pensiyaga chiqar ekan, pensiya yoshlari muborak bo'lsin deymiz. Musofir yurtda ishlab yurgan xo'jayinlari Sodiq akamiz hamda o'g'illari Shuhrat akamizni, qizi, kelinlari, barcha yaqinlari nomidan ularga bugungi tug'ilgan kunlarini chiroyli qilib, boshqacha qilib o'tkazib beramiz. Albatta, kanaldan uzoqlashmasdan kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, like, kommentariyada aktivroq bo'lamiz. Ekrandagi telefon nomerlarga murojaat qilasizlar. Do'stimiz Shamshirbek admin o'zi sizlar bilan bog'lanib, mana shunday yaxshi kunlarda birga xizmatda bo'lamiz. Albatta, xuddi shunday. Hurmatli obunachilar, qanaqangi murojaatlar bo'lsa, kommentariyada albatta fikrlarni qoldiramiz. Bizning xizmatimiz qadrlanishi uchun albatta like'da aktivroq bo'lamiz. Bundanda qiziqroq videolarimiz o'tkazib yormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmaymiz, hurmatli obunachilar. Mana endi boshladik. Marvar olib. Mehmonlar yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Tug'ilgan kunlar, shukrona kunlar muborak bo'lsin. Onajon umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu pensiya yoshingiz muborak bo'lsin. Xudo xohlasa 60 dan oshib 70 ga yetib yuring. 80 dan sakrab 90 bilan to'qnashib 100 bilan yuzlashganingizda ham mana shu 100 yosh yubiley to'ylaringizda chiroyli qilib xonadoningizda ko'taring kayfiyatda qilib o'tkazib beraylik. Yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Endi chiroyli sovg'alarimiz bor. Mana shu sovg'alarni birinchidan qabul qila olasiz. Qo'limda turgan mana shu shirinliklar qiroli bo'lgan tort siz uchun bo'ladi. Onajon, bundan keyingi hayotingiz, umringiz mana shu tortdek hamisha shirin, go'zal bo'lsin. Sodiq akamiz bilan qo'sha qarib, farzandlaringizning baxtiga, nabiralaringizning baxtiga doimo sog'-salomat bo'lib yuring deymizda. Chiroyli tortni mehmonlar Guldiroz qarsay chalib tursa, onajonimizga taqdim etib olamiz. Yuragimga sig'may qolganda armon, taqdir azoblari quritsa darmon. Men uchun hamisha shirik mehribon, yaxshiyam siz borsiz, siz bor onajon. Azizam, monesim, alomatligim, duogo'y imoni salomatligim. Jannatim, jannatim sizniki qiyomatligim. Umringiz ziyoda bo'lsin onajon. Onajon yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Chiroyli qarsaklar siz uchun bo'ladi. Endi esa mana shu chiroyli guldastamiz ham onajon, jannatim onam degan guldastamiz ham siz uchun bo'ladi. Chiroyli qo'shiqlar bilan onajonimizga taqdim etib olamiz. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga
yanada dadam soyasida qizirdik oqsoqli qurani so'zi bo'ldi men va xoham soda dadam soyasida dadam soyasida dadam soyasida yurman erkak bo'lib dadam soyasida ey dadam soyasida dadam soyasida yurman erkak bo'lib Ey rahmat. Onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim xonadonlarda mana shunday yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Sodiq akamiz bilan qo'shcha qarib, farzandlaringizni baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Ular musofir yurtda ekan, albatta Alloh panohida asrab, ishlariga doimo baraka bersin. So'zlarimni quloqqa iling, vaqt ajrating, yonga keling. Agar uzoqda bo'lsangiz, agar ota onangizga qo'ng'iroq qiling. Umr o'tar qaytmaydi fursat, topilgaydir yori do'st ulfat. Boshlariga kelmasdan kulfat, ota onangizga qo'ng'iroq qiling. Farzand dibon sira tinmagan, tulpor bergan uzilmagan. Duolar qilib sira tinmagan ota-onangizni ziyorat qiling. Otangiz bor topsiz eng baland. Onangiz bor yeganingiz qand haq siylaydi. Haq siylaydi agarki farzand ota-onasini ziyorat qilsa. So'ng hol surat bag'riga bossa. Alloh baxtimizga har birimizni onajonlarimiz, otajonlarimiz sog'-salomat bo'lsin degan mehmonlardan bitta gulros qarsayni ko'tarib keltirib qolamiz. Ey yashayizlar, Alloh mana shunday qarsak chalgan insonlarni ham xonadonlarida yaxshi kunlarda xizmat qilish bizning jamoamizga nasib qilsin. Onajon, qolgan kuningiz, qur'on kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin. Onajon, onajonimiz bugun mana nabiralar qo'shig'ida Alloh nevara chevarani vaqtiga doim sog'-salomat bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin onajon. Bunday tashkil etishlardan xabaringiz bormi o'zi onajon? Kutilmagan surpriz bo'ldimi? Albatta, mana shu baxtingizga xo'jayiningiz, Sodiq aka, farzandlaringiz, o'g'lingiz, Shuhrat aka, kelinlaringiz, qizlaringiz doim sog'-salomat bo'lsin. Musofir yurtda Alloh panohida asrab, ishlariga doim baraka berib, sog'-salomatgina bag'ringizga qaytib kelsin. Endi chiroyli niyatlaringiz bo'lsa mana shu xo'jayiningizga, farzandlaringizga chiroyli niyatlaringizni bitta izhor etib qo'ying. Ana undan keyin mana shu davramizda turgan mehmonlardan ham eshitib olamiz. Marhamat. Ana hamma mehmonjonlar kelganlari uchun rahmat. O'g'lim Shuhratjon, xo'jayinimga, qizlarim, nevaralarimga mana shunday tashkillashtirgani uchun ularga ham kattakon rahmat aytaman. Hammalaringiz sog' bo'lsinizlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Nima bo'ldi-da? Yaxshi onajon, chiroyli niyatlar samimiy istaklar uchun doimo sog'-salomat bo'ling deymiz. Ana yana kimlarga eshitamiz chiroyli niyatlar. Keling, ona xolalarimiz, yangi xolalarimiz keling, chiroyli niyatlar. Bosh ammasi nasib bo'lsa, xo'jayini mana qo'sha qarib yuzlarga ko'rib yursin. Nasib bo'lsa, o'g'li xo'jayini mana qo'shib hajlarga borsin. Mana shu kunda yaxshi kunlar bizlarga ham nasib qilsin. Mana shu hamma mana shu o'tirganlar hammasiga nasib qilsin. Rahmat sizlarga. Rahmat chiroyli niyatlar uchun. Kelinglar, qani onalarimiz, opalarimiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun singiljonim, enajonimga tug'ilgan kuni. Shu munosabat bilan buni bolalarini chin yurakdan tabriklayman. Singlimga ko'rgan eng yomon kuni mana shunday yaxshi, barakatli, omadli kun bo'lsin. Shuhrat, shunday kunni tashkil qilganing uchun senga ham katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xo'jayin meni qo'sha qarsin, nevaralarining huzur halovatini ko'rsin. Baxtimizga sog' bo'lsin. Xudam ketganmisiz? Ha, Xudajonlar, keling. Onajon, xudachiliklaringiz ming yilchilik bo'lsin. Ming yil bordi keldichilik bo'lsin. Hech qachon uzilmasin. Amin. Xudamni
yoshlarni kelganda 100 yoshlar ko'rsa, kirsin. Bolalarni huzurini ko'rsin, nevaralarni huzurini ko'rsin. Ota bova bilan qo'sha qarib baxtli bo'lishsin. Doimo yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, topganlari to'yga bersin. Alloh amin, Alloh akbar. Mana qo'shnijon. Hamsi ham gapirsin, domillar. To'g'ri, rahmat, chiroyli niyatlar uchun. Keling, marhamat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, mana bugun hamsiyani qarab to'paning yubiley to'yi ekan. Men shu fursatdan foydalanib mana shu hamsiyamga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Mana shu o'g'illari, mana solih hamsiyalarga ham mana shu tashkilotchilik qilgan ishlarga omadlar tilayman. Doimo hamsiyam sog' salomat bo'lsin. Hamsiyachiligimiz doimo mana shunday bo'lib yuraversin. Sizga ham katta rahmat. Rahmat, kelinglar, marhamat. Qudamni tug'ilgan kuni bilan yuzda tabriklayman, yuzlarga kirsin, qudam bilan qo'sha qarsin, nasib bo'lsa nevara chevaralarini to'ylarini ko'rib yurish nasib qilsin. Tengashingizlar, ana endi shoshmay turamiz. So'z isboti bilan onajon chiroyli raqslarga, chiroyli o'yinlarga chorlaymizda, ana undan keyin yana chiroyli niyatlarda davom etamiz. Baxtiga o'lib boshimda yotoch Başımdaki taç, kül alemdeyi yengedir sıraç. Bahtı bağlas, başımdaki taç, kül alemdeyi yengedir sıraç. Kayı işledik, yayıp kırk kıraç. Davran kökü canıma, kırmızı bahadır. Ona duası, kalbime tadır. Kızlatı da. Let's go.
Tomoshabinlar, aziz davra qatnashchilari, mana chiroyli qilib o'yin tugunani o'tkazib olib, mana endi ochiq osmon ostida, hovlida bahoriy kayfiyatda onajonimiz nabiralar bilan birgalikda tortlarni kesib, tanol qilib olish jarayonini o'tkazib olamiz. Qani marhamat, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Tabrik, lay, mis. Dostlar, jondan, jonli jilada qo'shig'imizni eshitamiz. Qani?
yashayin. Ona jonimizga barcha nabiralariga, mehmonlarga tortlarni ulashdilar. Ilohim, hayotlari, umrlari mana shu tortdek hamisha chiroyli, tortdek shirin bo'lsin. Fayzli xonadonda yaxshi kunlar ko'p bo'lsin deymiz. Bizni eslatib o'tamiz. Bizni YouTube tarmog'ida Ravshan Nor kanalida kuzatib qolishingiz mumkin. Biz mana shunday chiroyli to'ygan kunlar, to'y bazmlarini ko'tarib kayfiyatda qilib o'tkazib beramiz. Albatta bugungi mana shu to'ygan kun video syomkamiz ham Xudo xohlasa ertaga YouTube'da efirga uzatiladi. Ana shunda bizning kanalga kirib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, albatta videoni kuzatib boramizda video ostidagi bir dona like tugmachasini bosib qo'yamiz hamda kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib olishlaringiz mumkin. Chunki bugungi to'yning qanday bo'lganini kommentariyada mehmonlardan hamda bizni kuzatib borayotgan obunachilarimizdan kutib qolaman. Atmosferalar, azizlar qatnashchilari xayr demaymiz sizlarning ham xonadonlaringizda mana shunday yaxshi kunlarda diydor ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar.